Mana videomizni traditsiyaga binoan Diyorbek kuchuklaridan boshladik. Diyorbek bu qanaqa kuchuk endi? Aka, Kavkazda bolasi. Kavkaz a bu? Ammo Farg'onada bitta bo'lsa kerak. Urg'ochi, puli yengil. Urg'ochi. Narxi qanaqa? Puli 500 mingga bera olamiz. Ha, 500 ming so'm. Ha. Mana paxmol bo'ladi. 500 ming so'm Hali bir oyga deyilyapti. to'lmagan aka. Hali bir oylik bo'lgani yo'q, urg'ochi deyishyapti. Hali katta o'tib ketadi. Kavkaz kavsharkani biladiganlar bo'lsa, mana shunaqa paxmoq Alabay bilan razmeri bir xil bo'ladigan kuchugimiz bo'ladi. Ikkinchisi mana aka. Bunimiz parodasi nima? Bu Zvanokga. Qiz bola. Zvanok urg'ochi 200 ming so'm. Yoshi qanaqa buni? Buni yoshi 2 oylik aka. 2 oylik Zvanogimiz. Bo'ldi. Bular aka qozoq kuchukchalar, qirg'izchalar. Qozoq kuchuklarimiz deyishyapti. Bular ham qorovullikka. Bitta bitta erkak, bitta qizmi yoki ikkalasi ham urg'ochimi? Ha, bitta erkak, bitta qiz ekan. Aha. Mana erkagi aka. Qiz deyishyapti. Erkagi mana shu chiroyli. Mana. Turishlar. Bular narxini qanday aytyapsiz? Bu narxini 300 mingdan beraverdim. 300 ming so'mdan berib boramiz deyishyapti. Turishlar chiroyli bo'lgan. Kuchuklarimiz. Bitta aka battegilar 100 mingdan laykalar. Mana ko'zi razli mana. Ko'zlarini ko'ryapsiz? Ha, ko'zlari ikki xil Laykada shuni bo'lgan. aytishadi aka. Ko'zlari ikki xil bo'lgan layka kuchuklarimiz ekan. 100 ming so'mdan baraka qilib boramiz deyishyapti. Aniq oladiganlar bo'lsa qo'ng'iroq qilsalaring, kelishib olsalaring bo'ladi. Aka ovcharkalar. Batda nemetskiy ovcharka kuchuklarimiz. Bu safar kuchuk ko'p chiqibdi-da bolalaridan. So'raganlar uchun mana nemetskiy ovcharka qorovullikka juda zo'r kuchugimiz. Komandalarni o'rgatib qorovullikka olsalaring bo'ladi akalar. Junligi ham bor. Sherst kamroqlari ham. Dilina sherst bilan mana odisi ham bor deyishyapti. Sherst kamrog'i. Bular nechta nechta qiz ozibati Aka derdi? uchalasi ham qiz. Uchalasi ham qiz. Mana Narxini qanday aytdingiz bularni ham? $100 deyapti. 100 dollardan narx aytilyapti ekan akalar. Mana bu tovarlar olib qo'yavering, bozorga tovar ko'p chiqqan.